Bugün shuningdek yurtimizda yangi muqobil energiya ishlab chiqaruvchi stansiya qurish va bu manbalarni saqlash tizimlarini barpo etishga qaratilgan istiqbolli loyihalarni amalga oshirish bo'yicha bitimlar imzolandi. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi, Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi hamda Birlashgan Arab Amirliklarining Masdar kompaniyasi o'rtasida imzolangan bitimga muvofiq, umumiy quvvati 2000 megavatt bo'lgan shamol elektr stansiyasi va quvvati 1150 megavatt soat bo'lgan elektr energiyasini saqlash tizimlarini qurish ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi, O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati hamda Xitoyning China Yejoba Group kompaniyasi o'rtasida mamlakatimizning 8 ta hududida energiya saqlash tizimlaridan foydalanishga doir hujjatlar imzolandi. Ushbu marosimda ishtirok etishdan juda xursandmiz. Chunki bu kelishuv biz uchun juda muhim. Kompaniyamiz Xitoyda energetika obyektlarini qurish bo'yicha yetakchi hisoblanadi. Kelishuvlarda quyosh va shamol energiyasi sohalari, shuningdek, olingan quvvatlarni saqlash masalalari muhokama qilindi. Mamlakatlarimiz mustahkam do'stona munosabatlarga ega. Biz O'zbekistonga sarmoya kiritishni davom ettirmoqchimiz va tobora ko'proq yangi loyihalarni amalga oshirmoqchimiz. 2 gigavat shamol elektr stansiyalarini hamda 1150 megavat soatga teng bo'lgan elektr energiya saqlash tizimi loyihalar Qoraqalpog'iston hamda Navoiy viloyatlarida amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Amalga oshirilgandan so'ng 1 milliondan ziyod xonadonlarni elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojiga teng elektr energiya ishlab chiqariladi hamda 4 million tonnadan oshiq bo'lgan zararli gazlarni atmosferaga chiqishini oldini oladi. Loyiha 2028-2029 yillari to'liq quvvatda ishga tushadi. O'zbekiston milliy tarmoqlari obyektlarida akkumulyator batareyalarni o'rnatish uchun kelishuvga erishildi. Bu uzoq kutilgan, shu davlatimiz rahbarining siyosiy irodalari bilan bevosita rahbarliklari ostida amalga oshirilgan loyiha. Xabaringizlar bor, shu birinchi bosqichda biz 5 gigavatga yaqin quyosh shamol elektr stansiyalari uchun shartnomalar imzoladik. Mana bugun birinchi bosqich ishga tushishi bo'ldi. Mega loyihalarni keyingi bosqichda ularni akkumulyator batareyalar bilan ta'minlash, ya'ni qayta tiklanuvchi energiya manbalari quyosh yoki shamol energiyasi bo'lmay qolgan paytda uni bevosita akkumulyator bilan ta'minlash. Jami 8 ta viloyat hududida har xil quvvatdagi 100, 150, 200 megavatt quvvatdagi akkumulyator batareyalarini saqlovchi qurilmalarni o'rnatish uchun shartnoma imzolandi.